Lekin aroq, nos, sigaret, pivo, vino вообще sotilmagan. Umuman sotmaganman. Assalomu alaykum, akalar, ukalar, qaranglar. Tayyor magazin, yurib turgan magazin, har kuni kami 7-8 million оборот i bor magazin sotilyapti. Mana akamni magazin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz o'zingiz bitta ma'lumot bersangiz, aka, mana shu magazin haqida. Magazin, qarang, birinchi Payariq ketayotgan Jomboy Toshkent trassa ketiladi bu tomonga, Jizzaxga ketiladi. Ko'chani ustidagi magazin. Markaz, aka. Mana bolalar o'yingohi, mana bokslar, bu yoqda mana ustalar ishlayapti, o'yingoh bo'lyapti. Bu yerda ham. Ha, qurilyapti. Zo'r. Do'konimni ichiga kirib turing, ko'ringizlar, shunga qarab Necha kvadrat, aytasizlar. aka, do'kon? 45 kvadrat do'konimni ichi. Mana hamma maishat Ha, холодильник, mana bu shunday. tovarlari bilan. Tovarlari bilan to'liq holatda bir aylanib chiqamiz, kelsalaringiz. Mana bundaysiga to yana bu yoqqa qarab turib yuramiz. Har bir polkalarimiz orasi to'la holda. Shunaqa ekan, aka. To'la holda. Paynet apparat bor. Mana shu paynet apparat ham qoladi, faqat bank учет ni almashtiradi. Mana yana yuraveramiz, davom etamiz. Bu to'la holatda nima kerak bo'lsa topish mumkin. Mana bundaysiga aylanib холодильник lar, морозильник lar, bu морозильник largacha. Kameralar ham bor ekan. Kamera 5, 6, 7 ta kamera qo'yganman. 6G mana nimalar bilan qo'yganman. Wi-Fi'lar bilan. Zo'r, aka. Ha, hamma tomoni Sharoiti bor ekan. Tovar полный mana shu turishda to'la holatda 150 180 millionlik tovar bor. Kamida shunaqa. Kamida shunaqa. 7 million, 8 million savdosi bor. O'sha savdoni ko'rib, keyin olsa bo'ladi. Kadastr Bemalol. hujjatlarda umuman Ha, muammo hujjatda bo'lmaydi. muammosi yo'q. O'yingohlar ham bo'lyapti, juda zo'r bo'ladi. Xudo xohlasa 7-8 million bo'ladigan оборот undan ham ko'tariladi. Aha, Bundan buyoq yo'q. Faqat Lekin ko'rdim, aka, mana bu joyingiz katta ekan, bitta мороженое apparatcha qo'yib, soqqani yana ham ko'paytirib Yo, yangangiz rozilik xatini bersa bo'ldi, sotilaveradi. Bo'lmasa yo'q, shuni aytgan qilamiz lekin. Beradi yanga. Beradi, bo'ldi. Beradi. Ha. Shunday Bo'ldi, qo'y. sotiladi, bir zarurlikka sotmoqchimiz o'shaning uchun. Bo'ldi. Unda pastda nomerlar qoldiramiz. Akani nomerlarini bemalol telefon qilib, savdosini qilib, akam o'zi chiroyli kelishtirib beraveradi. Telefon qilaverasizlar, akalar. Yurib turgan biznes. Kimni puli achishayotgan pullar bor, bilaman. Xalqda pul ko'p, aka. Shunday. Просто оборот qilishga, mana bu tikishga qo'rqadi-da. Yo'q, halol pokiza, lekin aroq, nos, sigaret, pivo, vino вообще sotilmagan. Umuman sotmaganman. Shunday, Umuman aka. sotmaganman. Haloldan bersin. Bo'ldi. Shunday.